Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Mana yangi yilga, yangi mana kelyapti avvalambor. Yangi yil bilan chin qalbimdan muborak. 3 ta to'r, bilasizlar-ku, to'r raqamini yaxshi ko'raman. Yangi yilga kelib, muhabbat etamizda. Har doim yangi yilga, qachon uyimda bayram, to'ylar bo'ladimi? Assalomu alaykum. Mana Qo'yliq bozorida birinchi avgustda kelganda 440 magazini mana muhabbatlarki birinchi qo'l arzon. Bu hamma markada mana klientlar kelib olib ketishlar. Keldim muhabbat fanga. Qo'yliq bozori optimda birinchi artdan kirganingizda 440 magazin. Muhabbat aka zarfda yo'qmi? Yo'q, rahmat. Mana shunaqa. Sizlarga ham ilindim azizlarim. Men ham kunchi yilga qo'yliq beradigan san'atkorman. Ham yilga toza narsalarni. Birodar, azam bu yerda yana yo'q. Mana bu yerda yana ko'ringlar. Mana shu muhabbat faniki qo'yliqda optimda 444 magazin. Muhabbat opa 444 desanglar hamma ko'rsatib qo'yadi bular joylarni. O'zimni sevimli raqamim. Mana qaranglar qanaqa chiroyli.